Shahidon mol bozorida mana shu buqamiz tortilyapti. 550, 556 kilo chiqdi. 556 kilo. Ha. Aka, kilosi nechi puldan bo'ldi? 555. 70 mingdan, 70 mingdan barakasi bo'ldi mana shu buqamiz. Shahidon mol bozori. Toza semental buqa. 555 kilo. Ha. 63 mingdan buqa chiqib ketyapti. Juft mana chiqib ketyapti. O'zimizni место jaydari qoladi. Bu nechi pul bo'ldi, aka, kattasi? 24,5 million so'm. Qisir nechi pul bo'ldi, aka? Qisir. 23,5 million. Bu 24 million so'm bo'libdi qisir. 30 million so'mga chiqdi. 30 million so'mda. Mana sherigi gibrid ekan mana. 30 million so'mdan chiqib ketyapti boqmalar. 18 millionga qochma tayyor. Uni ajramiz. Taroziga buqamiz chiqdi. Nechi puldan bo'ldi, aka, barakasi taroziga? 60, 64,5 ming so'mdan. 563 kilo, 64 500 so'mdan semiz so'yiladigan buqa sotildi. Ha? 561 kilo. Kiloga nechi puldan bo'ldi, aka? 558. Aka, nechi puldan bo'ldi kiloga? Sotilmabdi, tortib olish 447 kilo. Mana bu qamiz chiqdi taroziga. Taroziga nechi puldan bo'ldi, aka, bu? Nechi puldan bo'ldi, aka, taroziga? Sotildimi? 562. 562 kilo chiqdi mana shu buqamiz. 3 martadan taroziga qo'yishdi. Greenford buqamiz chiqyapti taroziga. Aka, nechi puldan bo'ldi taroziga? 70 ming? 67 ming so'mdan. Greenford semirib o'tib ham ketgan u buqa. 67 ming so'mdan taroziga tortilyapti. Taxmindan qoldiraverasizlar. Novoz rosa semirgan, tush. 670 kilo, 67 ming so'mdan taroziga. 67 ming so'mdan живой весga. Mana boqib qo'yishibdi jonivor. U tuxum bo'lib qolgan Greenford bor-u, tuxum. 1 yil boqishibdi. Mashalloh. Ha, tortishyapti. 341 kilo живой вес. Egalari tortib olishdi. 23 millionga jaydar o'zimizda местный parodada. Mana semental qisirimiz 33 million 500 ming so'm chiqib ketyapti. Qirg'iz buqalarimiz keldi. Nechi puldan bo'ldi, aka, bular? Nechi? 19 million 500 ming so'mdan. Qo'chqor nechi pul bo'ldi, aka? Qo'chqor sotilmabdi, qaytibdi. Blogerlar hammasi yerda. Oltariqli bo'ldi. Qo'zi qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi, aka? 33 dan bo'libdi qo'zi qo'chqorlar. Barakasini bersin. 27 million so'm bo'libdi. Bolasini ovozcha 5-4 tug'ish. Mana sigirimiz 27 million so'm. Mana bolasi ovoz. Hech pul bo'ldi buqa? 17 million 500 ming so'mga buqamiz sotildi. Yana bola sigirimiz kelyapti. Necha pul bo'ldi bunisi? 12 million so'm bo'libdi. Yakka ekan bu. 38 million 500 ming so'mga sigir sotildi mana. Bolasi Novoz. Birinchi qorin yo ikkinchi qorin? Novoz necha pul bo'ldi? 30 million so'mga Novoz sotildi. Novoz sen necha pul bo'ldi? 18 million bo'libdi.